ota-onangiz hamda yaqinlaringiz uchun juda ham go'zal bo'lgan hadiyalarni tayyorlab qo'ydik. Ko'rsanglar bo'ladi, hadiyalarimizning ichida Qur'oni Karimlari, Zamzam suv, mushki ambar, ro'mollari, do'ppilari otajonlarimiz uchun musvak va pastki qismida yumshoq joynamozlar bo'ladi. Buyurtma berishingiz mumkin. Hadiyalarimizni O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmati mutlaqo bepul. Nomerlarimizga Telegram yoki WhatsAppdan murojaat qilsanglar, inshaalloh manzilingizga yetkazib beramiz. Agar xohlovchilar uchun siz uy manzilingizga borib tabriklab kelish xizmati ham mavjud.